Yo, barcha obunachilarga salom do'stlar, sizlar bilan men Markoz do'stlar, obunachilar. Bugungi videorolikimda har doimgidek, nima desam ekan, juda ham ko'p narsalar qilib o'tiramiz do'stlar, obunachilar. Videoga bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Boshladik. Demak do'stlar, men yangi kompyuter sotib oldim va avtomatlar do'stlar, qaranglar. Do'stlar, mana stala pistoleti va Unit Pro va snayper chapaqoy qo'l ekan. Solib qo'yamiz, kerak paytda ishlatamiz. Telefonchani olamiz. Do'stlar, mana ikkitadan 10 ta burger juda ham yaxshi. 31 ta non va bu va men matikamni olaman. Yo'l olaman. Xullas, merni oldiga bir bor. Yaramasdan yana uzib ketishibdi. Xo'sh, mer kirishim mumkinmi? Ha, kirishing mumkin, tezroq kir. Mer, assalomu alaykum. Mer qani? Merni o'rniga men tushdim. Nega siz yetilcha gapiryapsiz agar? Ha, burnim og'rib qolgandi. Burnimga qistirib tachka bog'laganda ertaga men tuzalaman. Bazaga borsam juda ham yaxshi bo'lardi. Merni ishdan bo'shatishdimi? Ha, albatta. Bu 13-qishloqqa o'yinchini qo'yish shart ekan. Meni qo'yib yubordi shartda. Ha, mayli, sizni pullaringiz yo'ma-yo. Yo, yaxshi. What the hell? Sizni yurish turishingiz juda ham yaxshi, lekin ha, juda ham yaxshi. Senga ishim bor. Qanaqa ish? Ana pastdagi sandiqni ko'ryapsanmi? Ha, albatta. Ana shu sandiqmi? Ha, albatta. O'sha sandiqdagi pullarni tepaga olib qo'y. Nega? Polizni jahonlardan bir nimalar solish uchun. Mayli. Do'stlar, pulni qancha yo'ma-yo. Eng pul meni orzu qilganlarimdan ko'p. Teginma. Hop, hop. Sal jahldor ekan. G'iybatimni qilmay eshitib o'tiribman. Ha, bo'ldi, qilib bo'ldim. Juda ham yaxshi. Polizlarni tozalab chiq. O'zimnikinimi? Ha, boshqa kimniki? Rostdanmi? Ha, ketaveraymi? Ha. Rostdan ketaveraymi? Ha, dedim-ku. Ketaveraymi? Ha, ketaver. Hozir 1 minut. 1 minut. Do'stlar, bo'ldi. Polizlarni tozalab tashlaymiz. Ye! Bu qishloqqa nima bo'ldi? Yangi mer kelgandan beri mana shu yer po'qi chiqib ketdi. Ifloslar malotni yeb chiqdi. Do'stlar, mening YouTube kanalim Futbol TV va birinchi kanalim Mysterious Minecraft kanaliga obuna bo'lib, videosiga like bosib qo'yinglar. Futbol TV'da video qo'yganman. Birovlar nega video qo'ymayapsiz deganlar. Maktab qo'ymayapti, bugun dam olish kuni bo'lgani uchun video oldim. Yaxshi, video kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Короче, bizga obunachilar juda ham ko'p, likelarimizni yig'ib bersanglar, Stream 3, ya'ni eng legendarniy kanal 101 102 foydalanuvchilar. Eshiting, agar siz men uchun Like bosinglar, men efir qilaman, stream qilaman. Va o'sha streamga judayam yaxshi chatimni ochaman. Mer olib keldim. Judayam yaxshi, kir. Ana shu pullarni olib qo'ygan joyiga solib qo'y. Xo'p bo'ladi. Xo'sh, endi mendan necha pul bo'ldi? Ana shu yerda 12 000 so'm ol. 12 000 so'm. 1000 so'm talingiz bormi? Ha, bor. Mana bor, topdim. Aynan 12 000 so'm. Ha. Bo'ldi, oldim 12 000 so'm. Siz oldingizmi, men oldimmi? Ha, sen olding, adashib ketibman. Shundoq bo'lsin, men 12 000 so'm oldim. Birinchi 12 000, lekin 12 000 hozir o'zimizda mer bo'lganda juda ham ko'p pul berardi. Ha, mayli. Shuncha ham pul beradimi? Uni otib tashlasammi? Yo, golimi bor bo'lsa kerak. Pulni solib qo'yamiz. Matikani solib qo'yamiz, buni solib qo'yamiz. Do'stlar, hozir 1 minut. Bitta do'stlar bo'ldim. Bitta ovqatlanib olsam bo'ladi. Men mana bunaqa burger yemoqchiman. Oh, ta'mi zo'r ekan. Короче, do'stlar, xullas kalom, nima desam ekan, judayam yaxshi. Mayli, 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 mayli. Stop, judayam ko'p narsalar o'tib ketadi. Do'stlar, hozir men mer bo'lish uchun nimadir qilishim kerak. Yoki chap qo'li bo'lish uchun bir marta chapaqay bo'lamoqchi deganim ish bosari bo'lish istardim. Ha, mayli. Merdan so'rab ko'raman. Mer? Ha, kiraver. U ovozingiz o'zgardimi? Ha, albatta, hozir tez yordam kelib ketdi. Sizda ovozingiz o'zi shunaqami? Ha, albatta shunaqa. Ish. Sizdan bitta tosh xo'p bo'ladi. Sizdan bitta tosh. Oh, billah. Asamga o'ynama basharingni bizaman. Jinniya. Jinnim, jinnim. Tur, taningni suqurib o'laman. Tur. Sizdan bittasi so'rama nahoy, tur yo'qol. Oh, billah. Tak, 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 tak. Xullas kalom belki. Nima deysiz? Sen menga eng noyob legendarni cho'zmasdan gapiring. Xullas, menga bitta jitilli sniperlikka o'ldirib bersang, men seni ishbosarrim qilib tayinlayman. Qanaqa jitil? Tochka tochkasi bor. Xo'p. Ismi Lidichk. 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 Ha, bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Jitil o'ldirish mani sababim. Oh, sami jitillichk. Ya, anov. Sanmi? Ha, men nima edi? Ne bo'ldi? Yo, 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 yo. Hozir snayperlik qilaman. Shunaqa snayperlik qilaman. Basharasini bizaman. Ha, do'stlar. Ya do'stlar, bo'ldi, mana avtomatchamni oldim. Xullas kalom yo'lga chiqsa ham bo'ladi. Hozir ana shu jikibilik deganlarni aptiga beraman. Yo, qotib qoldi. Yo do'stlar, 50 minut kutib o'tirasizlar. Yo. Do'stlar, karra. Bo'ldimi? Qotmaymi? Bo'ldi, qotmadi. Uzr, qotish bo'pti. La snayperlikni qotirib yuboraman-da. Qani vilik deganlar, vilikmi? Vilikmi? Tepaga chiqib bo'lamiz. Kim edi u? Nimani ovozi? Ё-моё, Vinicic! Bo'ldi do'stlar, ketdi. Da do'stlar, bo'ldi, karrasini qotirdim. Manday snayper hech kim ko'rmagan, ko'rmaydi ham. Laskachoklar. Laskachoklar. Snayper, snayper, Vili qani? O'ldirib ketdi. Do'stsiz nima qilaman? Chichi bozor, chichi bozor, chichi bozor, chichi bozor. Xullas, короче, meni jikochik deganlarni karrasini qotirdim. Judayam yaxshi. Men senga judayam ko'p pul tashlayman. O'sha yerdagi 100 ming, birsidagi 100 mingga ol. Mana shuni menga berib yuborasizmi? Hushdan ketaman hozir. Rahmat. 100 mingli bo'ldim, 100 mingli bo'ldim. Bir stak 100 mingli. Yo, yo, snayper hayoti birga xush kelibsiz. O, men chaqirganday bo'ldimi? Mer, salom. Necha marta salom deysan? Bir marta, ikki marta, uch marta, to'rt marta, judayam ko'p. Xullas, короче, men senga undan ham ko'p pul berishim uchun meni kelerim bo'lasan. Mayli. Do'stlar, obunachilar, 1 minut. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Men Marcos kanali bo'ldim do'stlar, obunachilar. Bugungi videoda lazzat olganingiz uchun rahmat. Videoga like bosib, kanalimizga obuna.